24 yoshli ayol birga yashagan erkakni o'ldirib, jasadini hojatxonaga tashlab yuborgan. Ma'zarat tashlab yuboribdi. Shunchalik ham boraman odam. Qo'yliqda ochilgan yangi markaz qanday imkoniyatlarga ega? Mardukor deb atashdan tashqariga chiqaylik-da. AQShning nufuzli universitetining umrbod professoriga aylangan 33 yoshli o'zbek olimasi. Muvaffaqiyat siri nimada? O'zbekiston farzandi ekanligimdan faxrlanib ketdim. Barchasi haqida bugungi dasturimizda. Barcha-barchaga xayrli oqshom. Belgilangan vaqtda dasturimiz yana efirda. Poytaxtimizning Yashnobod tumanida yangi markaz o'z ishini boshladi. Ahamiyatlisi u ayollar, aniqrog'i kunlik ish izlayotgan opa-singillarimiz uchun mo'ljallangan va 200 nafar xotin-qizlarga xizmat ko'rsatish imkoniyatiga ega. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Mana shu markazni tashkil etishga nima turtki bo'ldi? Tumanimizdagi Qo'yliq ko'prigini tagida yig'ilayotgan ayollarimizning muammolarini o'rganish uchun shu joyga chiqqanimizda ertalab 6 dan qishda sovuq bo'ladimi, yozi jaziramasimi ish poylab turganini ko'rardik. Ularni ichiga kirganimizda o'sha viloyatlarda doimiy ravishda kerakli bo'ladigan o'sha sohasi bo'yicha ish topa olmaganda, ayniqsa qishloq sharoitida yashayotgan mana shu ayollarimiz biror bir band bo'lish uchun o'sha doimiy ish topa olmagandan mana shu Toshkentga kelganiga amin bo'lardik. Ko'plari mana shu bolalarni tashlab kelgani bizni tashvishga soldi. O'sha viloyatga qaytarishga harakat qildik. Ko'pchilik qaytib ketdi. Lekin biz yana bir hafta 10 kundan keyin chiqsak, yana o'sha yuzlarni, yana o'sha bizga tanish bo'lgan ayollarimizga yana duch keldik. Bu yo'l bilan muammoni hal qilib bo'lmasligiga yana amin bo'ldik. Chunki qaysidir ishlar taklif qilindi, lekin ular doimiy emas. Birinchidan, ikkinchidan soha bo'yicha mos kelmaydi yoki oyligi bizga to'g'ri kelmaydi. Bir tomondan Toshkent shahrida mana shu pul topish qandaydir ular uchun qulayligi. Chunki taklif ko'p. Hisob-kitoblar ham shuni ko'rsatardiki, viloyatda turib, ishsiz o'tirgandan ko'ra bu yerda kelib ishlaganimiz men uchun moddiy tomondan hamda iqtisodiy tomondan qulay deylar. Lekin shu bilan bir qatorda mana shu jarayon tartibga solinmaganligi turli xil muammolarga ham sabab bo'lar edi. Birinchidan bu ish talashish oqibatida turli jinoyatlar yoki ularni o'sha ish beruvchi olib ketib vaqtida mablag'ini ham pulini ham bermasdan ularning hali nima deydi o'sha ko'cha-kuyda qatgadir tashlab ketish holatlari ham bo'lardi. Chunki biz qayta-qayta chiqayotganimizda shu ayollarni mana shu muammoli holatlarga ham duch kelardik. Men o'ylaymanki, mana shu ochilgan kunlik ish berish markazi ayollarimiz uchun mana shu muammolarimizni hal qiladi. Bu ilk markaz. İlk markaz. Ayollar uchun. Ayollar uchun birinchi loyiha sifatida ochilyapti. O'ziga xos sinovdan o'tish kerak. O'ziga xos to'g'ri aytasiz, sinovdan o'tish kerak. Lekin eng asosiysi biz bir narsaga, natijaga erishyapmizki, demak ayollarimiz o'sha ko'prikni tegida turib, har xil anaqada turmasdan mana shu yozda salqin, qishda issiq bo'lgan, to mana shu ish beruvchi kelguncha bo'ladigan mana shu jarayonda ularga turli sharoitlar yaratilgan. Markaz faoliyati bilan muxbirimiz yaqindan tanishdi. Lavhamizni tomosha qilsak. Binomiz 2 qavatdan iborat. Bizning ayollarimiz uchun kitob, shaxmat, shashka burchaklari tashkil etilgan. Bizda arzonlashtirilgan oshxonamiz mavjud. Qolaversa mehnat muhofazasi bo'yicha qonunchilikka oid qo'llanmalarimiz ham bor. O'sha o'z huquqlarini bilish xususiyatiga ega bo'ladi. Markazimiz seshanbadan yakshanba kunigacha soat ertalab 8 dan 5 gacha ishlaydi. Dushanba dam olish kuni. Ayollar uchun mardikor bozori emas, ya'ni shu mardikor so'zdan yiroqlash uchun kunlik ishchilar markazi deb nomlandi. Bu ham xalqaro tajribada bor, ya'ni mehnat bozoridagi bor mexanizm. To'g'ri. Bir kunlik ish. Vazirimiz ham aytib o'tdilar. Talabgor tumanlar bo'lsa, o'sha nafaqat Toshkentda, O'zbekiston miqyosidagi viloyatlarda ham kunlik ishchilar markazi qurilish ehtimoli yo'q emas. Markazdagi xizmatlardan foydalanish ayollar uchun bepulmi? Bepul, albatta bepul. Inventar ishlash uchun kerakli, misol uchun chopishgami, o'roqmi, boshqami, o'shanaqa ijara burchagi ham tashkil etilgan. Undan foydalanish bepul. Markazning ochilish jarayoniga
mana shu ayollarimizni taklif etdik. Ishonishmadimi boshida? Avvaliga to'g'ri. Nimaga olib kelyapsizlar buraga deyshti. Nega ro'yxatdan o'tkazyapsiz? Juda ko'p savol bo'ldi. Mana shu gapga ko'p savol bo'ldi. Nimaga ro'yxatdan o'tkazasiz? Tinchlikmi? Guvohnoma beramiz dedim. 3-ga 4 rasm tashkillashtirib bersanglar bo'ldi. Kelinglar, ko'ringlar. Vaholanki o'sha ro'yxatdan o'tkazilishi ham ular haqida qayg'urish degani. Qayg'urish albatta, misol uchun. Chunki xavfsizlikni ta'minlash. Mardikor so'zidan mana shu yiroqlashgandan keyin o'sha olib ketuvchi fuqarolar ham o'zi bularga nisbatan fikri ham o'zgaradi, munosabati ham o'zgaradi. Bu kunlik ishchilar markazi, bu halol pul topyapti. Shu o'rinda opa-singillarimizning fikrlarini tinglasak. Markazda ko'rib turibman. 3-4 kishi ayol. Bilganlar ham kelmayapti. Siz nima sababda hali markazga bormadingiz-da, bu yerda turibsiz? Endi hamma shu yerda o'rgangan, shu yerda turamiz-da. Necha yildan beri bu yerdasiz? 4 yil, 5 yildan beri chiqamiz ishga. O'zi eski joyimiz bo'lgan uchun hamma odamlar shetga kelib olib ketyapti ishchilarni. Odamlar o'rgangandan keyin yo'q, o'tib olamiz. O'zi borib ko'rdingizmi? Bordik, o'tirdik. Yoqqan taraflari bo'ldimi? Hozir ozoda, shinam. Qarasam yaxshi joy ekan, hamma narsasi joyida. Xuddi ofisga kelganda kelib o'tiribmiz. Kitob o'qishlarni yaxshi ko'raman. Bu markaz qanchalik kerak edi? To'g'risi, xalqaridan kelgan ayollar, erkaklarimiz hammasi qiynalishyapti. Tashqarida, yo'lda bo'ylarda turib, ish kutib, janjal to'polon bizga to'g'ri kelmaydi ko'chada turish. Mana shu sharoit qilib qo'yganiga mingdan bir rahmat. Asosiysi bu yerda tartib, intizom, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Masalan, bitta, mana kelasiz, toza pokiza o'tirasiz. Bu markaz bizning xavfsizligimizni ta'minlaydi. Masalan, bitta obyektga ishga kelsak, pulimizni ololmasa, mabodo shu markaz yordam berar ekan. Shunisiga xursandman men. Shuning uchun bu markaz ochilganiga biz xursandmiz. Demakki, mana shu markazga murojaat qilgan ayol bir martalik agar ish bo'ladigan bo'lsa, jalb etilishi mumkin va shu bilan bir qatorda o'zining hududida mavjud bo'lgan bo'sh, doimiy bo'sh ish o'rinlar haqida ham ma'lumot olish, mavsumiy, doimiy olishligi mumkin. Monitorlarimiz katta-katta bekorga qo'yilmagan, o'sha monitordan katta qilib ko'rib bemalol o'zlari tanishishi mumkin. Toshkent shahriga ish izlab kelgan, lekin bugungi kunda turli muammolarga duch kelgan ayollarimiz uchun har tomondan balkim maslahat markaziga ham aylanar. Taqdim etgan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Dasturimiz davom etadi. Agar intilish va harakatlar to'g'ri yo'naltirilsa, ijobiy natijaga erishish mumkin. Noto'g'ri bosilgan qadamlar esa yaxshilik bilan tugamaydi. Andijonda 24 yoshli ayol jinoyatga qo'l urdi. 1972-yilda tug'ilgan va u bilan yashab yurgan erkakning qotiliga aylandi. Tergovga qadar olib borilgan tekshiruv davomida aniqlanishicha, 2019-yil 3-may kuni kechki payt soat 9:00 yuzaga kelgan janjaldan so'ng ayol erkakni qasddan o'ldiradi. Murdasini hovlidagi hojatxona chuquriga tashlab yuboradi. Oradan 9 oy o'tib, bu haqda ma'lum bo'ldi. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Afsuski, oxirgi paytlarda er-xotin o'rtasidagi munosabatlar ayanchli yakunlanayotganligi uchramoqda. Insoniyatning eng katta xatosi o'zini anglamasligi. Inson oynaga qaraganda uni yuziga emas, ruhiyatiga qarash kerak. Agar inson ruhiyatiga qarasa, u albatta javobgarlikni his qiladi, mas'uliyatni his qiladi. Insonni boshqa mavjudotdan farqi bor. Insonning tabiatida 3 xil nafs bor. Bir nafs bor, rahmoniy nafs bor. Bir nafs bor, hayvoniy nafs bor. Bir nafs bor, shaytoniy nafs bor. Moddiy hayot ma'naviy hayotdan ustun bo'lib ketib qoldi. Oilaning rahbarlarining asosiy vazifasi oilani to'ydirish, yedirish, kiyintirish va orzu-havosiga qarab ketib qoldi-ku, lekin uni ma'naviy olamiga e'tibor qilish tushib ketib qoldi. Mana hozirgi mana 24 yashar deyapsiz. Bu jahillik, bu ayolni bilimsizligini, ilimsizligini berib turibdi. Ko'plab oilalarni ko'ramizki, shu oiladagi nosog'lom muhitdagi oilalarda mana shunday jinoyatga moyillik bo'lishi hamda farzandlari ham shu jinoyat yo'liga kirishini ko'rmoqda. Voqea tafsilotlari bilan tanishsak. 7-6 kunlar tushdim. Yangi bozorga. Shunda bir qo'shnisi kosib, mana qapatin ketib turishadi-yu.
kez görünme kaldı. Bir havra ağırıp baktırın. Ben havra ağırıp yüzü robotu bekleyin hiç görmeyeyim falan dedim. Sen bir havra ağırıp koyun ya o bir haberler gitmezdi. Yine ki havra bir iki günden gelin. Bir de akı ona boradı. Bu bana yakıştı. Kaşı avtobüsle görüşüp aldık. Bu ayet ki yüklerinden havra ağırıp koyun yok. Lidere yok, ölü yok, tırgı yok dedik. Yine ki robotu dedim. Oradan üç gün torku ötkenden gelin çıksın yine ki. Qoromatanning akasi 2020-yil 14-fevral kuni shahar prokuraturasiga murojaat qilib, o'zi uzoq vaqtdan buyon Toshkent shahrida yashab kelayotganligini, ukasi bilan uzoq vaqtdan buyon aloqa qilmay qolganligini, uni izlab u yashab kelayotgan manzilga kelganida uni topa olmaganligini ma'lum qildi. Oxirgi marta ukangiz bilan qachon gaplashgansiz? Oxirgi marta ukam bilan mayda ko'rishganman. Men kasalmanda, kelib turadi oldim. Yo, men sizga borib turaman. Bu eng kichik ukamiz. En kişi 72. yıl bala o. Koşnalar ülkeyizi yok olganını ayet günge kadarım. Telefon arkayla gaplaşmagan mısınız? Yok, ben telefon işletmiyorum. Ben gaplaşmagan mı? Ben bu yüzünü yüz görüşüp durardım. Allah'ım. Benden bir tek hatta hakemiz var. Yani onun ayakısını yotuldum. Ülkeyizi kim bile yaşayıp geldiği, oylavi şaraitu bile kızıkkan mısınızlar şu fayet gece? Kızıkkan mısınız? Lekin bana ülen geldim ben bilmiyim ben onu. Ben ondan haberim yok. Akasiga xabar bergansizda shu ukang ko'rinmay qoldi degansiz. Qaysi paytda? Ana esimga primerdan bir olimi bir to'roy o'tgandan keyinmi deb so'radim. Lekin to'roygacha ham biroq xabar olmagan shu gapingizdan keyin. Yo'q, ha yo'q, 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 yo'q. Asha alova ayolam bir ikki ko'rgandek bo'ldim. Ko'zim tushgandek bo'ldi, kelib bir nima qilsam yig'ishtirib ketyapman ham dedi. Ammo qaysi vaqtdanlik aniq esimda yo'q, lekin u yam yoz oyi dedi. Endi u ayol kelib yursa bir oy nishot ekan deb ham o'ylaysizmi? Bir keyin yana bir so'raganimda o'sha Qozog'istonga ketdimi, Qirg'izistonga ketdimi ham dedi. Bu ayolning gapi endi hali mening bilganim. Ha bo'pti dedim, qalay kuyov bola desam, telefon qilyaptim desam, ha qilyapti dedi, bir Rossiyada dedi. Endi u biroz undan degandan keyin odam xotirjam bo'ladi-yu. Olib borilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida fuqaro MQ, fuqaro XX bilan birga yashab, u tomonidan sintetik ip mato bilan bo'g'ib o'ldirilganligi va uning jasadi ushbu xonadonning hojatxonasiga tashlab yuborilganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Rad etib bo'lmas dalillar asosida so'roq qilingan fuqaro XX o'z aybiga to'liq iqrorligini bildirib, bo'lib o'tgan holatni voqea joyida ko'rsatib berdi. Hozirda mazkur holat yuzasidan shahar prokuraturasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu vahshilikdan boshqa narsa emas. Urf odat udumlarimizda bo'lgan inson degan tushunchaga shunchalik putur yetkazyapti. Qandaydir holatda bu tushkunlikka tushganmi yoki bo'lmasa qandaydir bir ruhiyatida bir keskin o'zgarish bo'lganmi? Bu ayolning ruhiyatidagi jarohat va bu jarohatni nega u ayolni ota-onasi e'tiborsiz qoldirgan? Mana endi bitta filay rahim oilalarda bir-biriga bo'lgan mehr munosabati, muhabbatni yo'qligini alomati. O'sha okukalari ota-onalari qaqqirgan. O'sha uchun qarang, prezidentimiz bejiz bir yoqadan bosh chiqaraylik, bir tan, bir jon bo'laylik. Mehr degan tushunchani boshqatdan avlod ajdodlar kitobiga qaytaylik. Mana Boburni qarang, e'tibor bering. Menga Andijondan mehrni olib keling. Qarindosh urug'larimni mehrni olib keling. Menga bir tilik qovun olib keling, aynan Andijonning qovunidan. Lekin aslida Qandijon emas, Xorazmning qovunini olib borganda, urug'ini ochganda ehtiyot bo'linglar, buni ichida mani urug'larim bor degan ekanlar. Qarang, mana xo'p qarindoshlari xabar olgani yo'q. Mahalladoshlari xola-xol so'rash kerakmi? Albatta. Endi shunday oilalar borki, to'yini qilganda mahallani bilmaydi. O'sha o'ylanganini ham o'sha mahallani bilmagan. Bilmaydi. Bu oilani oila ekanligini ham na mahalla bilgan, na kuy, na qarindosh urug'lari ham bilgan. Ammo bitta narsa meni juda ham yuragimni og'ritdi. Qanaq qilib qarindosh urug'lari shuncha payt bir-biridan xabar olmagan ekanda demak. Mana bo'shliq. Mana sizga bizi urf odatimizdagi mehr oqibatni elementlarini o'lganligi. Mahalla hech bir qiziqqanmi bu inson kim bilan yashayapti? Bu ayol kim? Bu xotinimi? Qanaqa qiziqqanmisizlar? 3 oydan
opa mana ketdi bu bu odam bir ayol bilan yashardi ancha yashadi meni bilganim. Keyin u ayol bilan nimasi kelishmadi keyin bir bitta qirg'iz ayolga uylandi u bilan ham bir yilchada osha yashadi. Keyin aytibman u bir bitamda katta yo oqsoqol yo bitamda nima qilsa urushib ketardi. Bu yosh bu nima anaqa demardi urushib ketardi. Lekin qap boradi deb orasida endi undan nima qilaman keyin. Har bir farzandga ota-ona, 7 ta qo'shni, 7 ta mahalla ham deyilmoqda. Demak, bir har bitta oiladagi bo'layotgan hodisa, voqea hodisalarga hech kim befarq bo'lmasligi kerak. Prezidentimiz bejiz murojaatnomada hammamizni uyg'onishga majbur qildilar. Hammamizni bir tayin bir joy bo'lishga, alohida vazirlik tashkil qilishiga. Demak, o'sha mahalla strukturasidagi ichki holatlardagi befarqlik, ichki holatdagi baribir mexanizmlarning ishlamasligi, oila institutidagi ba'zi bir elementlarning ta'sir qila olmasligi namunasi bo'lib turibdi deb o'ylayman. Oila tinch bo'lsa, jamiyat tinch bo'ladi. Hech qanday bir o'sha parokandalikka olib kelmaydi. Hamisha oilasida investitsiya berish kerak. Investitsiya bu kitob. Kitob bu axloq. Axloq bu ma'naviyat, bu ma'rifat. Tinchlik, xotirjamlik bor joyda qut baraka bo'ladi. Oilalarimiz tinch bo'lsin. Ilohim. Mazmunli suhbatingiz uchun rahmat. Dasturimiz davom etadi. Sizlarga ham rahmat. Dar haqiqat kitoblar bilan do'stlashgan inson kam bo'lmaydi. Aziza Shonazarova AQShning eng nufuzli 8 ta oliy o'quv yurtlaridan biri hisoblangan Kolumbiya universitetiga umrbod professorlik lavozimiga qabul qilindi. Bunday natijaga erishgan ilk o'zbek olimining muvaffaqiyati ham aynan mutolaadan boshlangan. Farzand muvaffaqiyati avvalambor ota-onaning yutug'i. Tabriklaymiz. Rahmat. O'zim shifokor akusher ginekologman, 36 yil stajiga egaman. Mana shunchadan beri xalqimga xizmat qilyapman. Oilada 4 ta farzandim bor. Aziza mani 3-chi farzandim. Mana shunaqa yangilikni eshitganimda kechasi bilan ko'zimga uyqu kelmadi. Bunday natijalar o'z-o'zidan qo'lga kiritilmagan. Kitob o'qishni juda ham bolalarim yaxshi ko'rgan. Imkon darajasida qo'limizdan kelgancha biz adasi bilan birgalikda ularni o'qitishga harakat qilganmiz. Aziza maktabni imtiyozli bitirib, 16 yoshida sharqshunoslik institutiga kirgan. O'tdi imtiyozli bitirib magistraturada 1 yil o'qib, keyin Polshaga ketdi 1 yil magistraturaga, o'tdan kelib turmush qurdi, turmush qurib o'sha Amerikaga ketib, mana 8 yil davomida mana mana shu ilmiy ishini davom ettirdi va mana yoqlab, hozirda o'zi Pittsburg universiteti professori, Oxfordda postdoktoranturasini davom ettiryapti va mana ko'rib turibsizki, 8 oydan beri konkursda qatnashib, shu professorlar orasida butun dunyo miqyosidagi konkursda shu Kolumbiya universitetini professorga aylandi. Sizning postingiz sabab barcha bundan xabardor bo'ldi. Avvalambor postimda ham yozgandim. Kutilmagan holat bo'ldi Aziza kelamizga, chunki dugonangiz Aziza. Dugonam, yaqin dugonam. Har yili kelganda viloyatlarga arxeografik ekspeditsiyalarga boramiz. Tarix o'qib qolamizdi. Ma'qul o'zimda shunaqa deyilgan ekan. Ketdik kelasi yil shotga boramiz. Keyin ketardi. Aizani yurtiga bo'lgan faxri har bir so'zida jonlanib turadi. Mehri boshqacha. Mehri boshqacha, chunki kabinetni olim emas, haqiqatdan yurib, yo'l yurib, masofa kezib, Aiza bitta emas, balkim dual PhD deyiladi, ya'ni ikkita PhD ni olgan, ham dinshunoslik yo'nalishi bo'yicha, ham O'rta Osiyo, Markaziy Osiyo tarixi bo'yicha va alohida qayd etib o'tish kerakki, so'zingiz boshingizda to'g'ri aytdingiz, bu o'z-o'zidan bo'lib qolmadi. Bu tinimsiz mehnat. Tinimsiz izlanish va maqsad sari bir yo'l bo'ylab intilish. Kimdan o'tgan bu xususiyat? Ma'lumki, Sayropa adalaridan o'tgan bo'lsa kerak. Mana adamlar, xudo rahmat qilgur, o'zi tarixchi olim bo'lganlar, akademik Yahyo Qulomov shogirdi bo'lganlar. Men o'ylayman, shu mani buva dodasining yerlari bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki dodasidan qolgan shu qo'l yozmalarni yoshligida yo shu menga tekkanda, u har doim shularni bizda hech kim tarixchi chiqmagan oilamizda-da, shu adamlarning izidan mana navaralari ketdi. Stipendiyasiga borib, faqat kitob sotib olardi. O'sha har oyda kitob olib keladigan kuni biz bilardik, Aziza stipendiya olgan. Suhbatimiz davomida Azizaning gaplariga quloq tutsak. Assalomu alaykum. Mening yaqinda Kolumbiya universitetining professori lavozimiga tanlovdan g'olib bo'lganligim munosabati bilan yurtdoshlarimizning bildirgan iliq
so'zlarini eshitib juda ham xursand bo'ldim. O'zimning O'zbekiston farzandi ekanligimdan, O'zbekistonda tug'ilib o'sib, u yerda boshlang'ich ta'limimni olganligimdan juda ham faxrlanib ketdim. Menimcha bu faqat mening yutug'im emas, bu barcha vatandoshlarimizning, vatanimizning yutug'i deb o'ylayman. Bundan keyin ham O'zbekiston bayrog'ini yuqori darajalarga, martabalarga olib chiqishga kuchimni ayamayman. Bundan-da ko'p ishlayman. Qiynalgan paytlari juda ko'p bo'lgan. Baribir musofir yurtida, baribir o'zga yurtda qilish juda qiyin-da. Ularni sog'inchini qattan bilaman. Har doim ona o'zbek ovqatlarini ko'rsating, ana qiling, nima aniq, mana har bitta narsaga sog'inch bor-da. O'zbekistondan hech qachon ajralib keta olmaydi. Har yili kelib, bizda seminar, darslar o'tib ketadi. O'zbekistondan hech qachon aloqasi uzilmaydi. Kelganda har doim 2 kungina uyda bo'ladi. Keyin men ketdim ishga deydi. Kishka Fanlar Akademiyasida vaqtini o'tkazadi ketgunicha. Shu bilan bir qatorda o'zimizning meros bilan keng jamoatchilikni yaqindan tanishtirish imkoniyati ham degani bu, to'g'rimi? Haqiqatan ajdodlarimiz tomonidan ulkan meros qolgan va Azizaga o'xshagan yoshlarimizni buni chet elda targ'ib qilishi bu butun O'zbekistonning yutug'i deb bilaman. Shunday zo'r imkoniyatni qo'lga kiritdikki, Kolumbiya universitetini must have, ya'ni majburiy dars turkumi bor. Ya'ni birinchi kursga bakalavrga kirgan odam albatta majburiy dars soatlarini olish kerak. Shu jumladan Ayzanning ham darslari olinadi. Bu esa kelajakda Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidentlari o'zbek professori tomonidan o'qitiladi degan gap. Chunki aynan Kolumbiya universitetidan eng ko'p prezidentlar chiqqan universitet ham hisoblanadi. Ya'ni bu prezidentlar universiteti degan maqomi ham bor. Yana bir bor tabriklaymiz. Bugungi suhbatingiz uchun rahmat, oqshomingiz xayrli bo'lsin.